Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun, Xudo xohlasa, 14 may kuni, haftaning payshanba kuni, to'yaning yana 4 kuni. Bugun, Xudo xohlasa, Hazorasp Parranda bozorindamiz. Ag'aboy TV. Yana asosan tushirib bosh beramiz, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yoshulli. Yaxshimisiz? Sizniki mang bu? Necha so'mdan bular? Xo'rozlar 160. 160 dan, индюк ning? Индюк 250. 250 ming so'm. Rahmat, so'z. Ha, kelishmasa savdomiz bo'lsin. Bu xo'roz necha so'm menga? 160, 150 bor bu. Bu ham shu bahomi? 80 ming. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'roz sizniki necha so'mdan? 150 deyin bolam, 150. 150 danmi kelishganingiz? Tutqani? Ha, ova. Do'stlar, Xudo xohlasa, ketib tushirib boraveramiz. Endi ko'p odamga juja qiziq, ko'p odamga xo'roz qiziq. Necha so'mdan enga bular? Necha so'm ag'a bular, assalomu alaykum? 130 dan. 130 turibmiz. 130 ming so'm dedilar. Xudo xohlasa. Ina. Necha so'mdan bular, yoshulli? Assalomu alaykum. Xo'rozlar 150 ming so'm, 180 ming so'm. Ha, narsa размер ina qarabmi? Kattalik kichiklik. Kattalik kichkinasina qarab. 150, 180 ming so'm desang. Yaxshi, savdo qilasan. Yaxshi. Jo'jalar yo'qmi? Bular necha so'mdan jo'jalar? 20 dan, 22 dan. Uchinchi so'm shu. 18 berib. 18. Bunang Buni 22. 22 ming bular. Necha oylik bular? Buni 2 oylik. 2 oylikmi? Yaxshi, savdo qilasan. Ena. O'rdaklar necha so'm? O'rdaklar. Aytavering, ovozingiz tushadi. 80. Kattasi 170, o 80 ay. Tuya tovuq necha so'm bu? 220 ming. Yaxshi. Yana jo'jalar necha so'm, doy? Assalomu alaykum. Jo'jalar gibrid bo'ladi. Gibrid bu. 20 dan. 20 ming so'mdan bu. Necha vaqtlik bo'ldi bu? Bular 10 yillik bo'ldi. 10 kunlik jo'jalar. Qora saqsasi bor, 30 ming so'm. 30 ming so'mmi bu? Qaysi so'kashasi bu? Qora saqsada ina. Qora saqsada ina. Qora saqsadami? Qora saqsada ishlaydi. Ha, ne katta bo'lgan xil bu. Havo, 7 kilo, 8 kilo keladi. Bola, yaxshi savdo qilasan. Tuya siznikimi u? Tuya xo'roz necha so'm ag'a? 500 ming so'mmi? Yaxshi. Yana kattalarımizdan biroz yana kelamiz. Biroz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz salomatsiz? Yakkalingizni bo'lsa boram yana. Havo, bu safar bir omoni iti bor. Bir omon jilisini yakkalingizni. Havo. Qaysi u? Ine, Shumi? ine. Ular necha so'mdan ag'a? 50 so'm. 50 ming so'm. 50 ming so'm. Bular nang? Qaysilar? Bular. Az qilib beraylik. Az qilib ber, yana tasharimiz. Bu ayakta emasmi? Bular 25 berdim. Bular 25 ming so'mmi? O'rdaklar nang? Yedemiyor. O'rdaklar nereden? Olsa 20 beraman o'rdak. 20 ming so'mmi? Havo. Kasali sog'ina, Kashali sog'ina javob. yeb isharina, Javob. hamma o'zina javob. Malisa. Nomerlar aytavering, sizda ko'p-ku. Nomerchi 99 99lik 570 570 45 70. 45 70. Biroz yana kiraverasizlar, telefon olaverasizlar. 10 dan keyin urmasinlar, 10 dan keyin. Tamam. Yok. 24 edimi? 24 7 tamam. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Молодец. Assalomu alaykum. Yanda endi jo'jalar oz. Bugun bozor oz tushibdi. Bedana necha so'm bedana? 12 ming so'mmi? Tuxumlari ham bor ekan bular, hang? O, tuxumlar ham bor. Necha so'mdan bor tuxumlari? Bunlar 700 so'm, toza, toza. 700 so'm o'zi sizda bor dog'ad uyda, hang? Havo. Молодец. Ulular doğup turibdi. Hozir toza yine chiqarganlarimiz yine tuxuma girdi. Uch chiqarganlaringiz bor shular. Bular necha so'm bahosi? 12 ming so'm bedana jo'jalari. Tuxumlari 700 so'm. O'zlarida bor ekan. Mana qarang. Baba, nomerni aytsangiz, ne yoqi to'yxona, choy palovchilar oladi buni. Ayting nomerni. Ayting mana nomeringizni. 97'da. 97'lik 090 090 50 54 59 44. ha, 59 44. 44. Bo'ldi. Yana agar kim choyxonalar, yo palovxonalar mesela üstüne qo'yadi-ku bedana tuxumlarni. Olaverasiz. Свежий. Sizda ko'p axı bundan. Hava tozasini churlab kelaman. Bo'ldi. Yaxshi mama, sog' sog' bo'ling. Yaxshi. Savdongiz bor. Ayting. Bedene yemleri var. Bedana yemlari ming. Necha so'mdan bular? 02'm var, 01'im var, Yurib turing. startım var. Ben emet görüşüm kerak tam buni. Görüşüm kerak. Bu cücelere dit gelip çıkar koyma. 9 somdan veremez itilgen yer. 900 so'mmi bular? 9 som 9. 900dan 9000 mi? Doğru bir günlük diye belirledi. Start yemim. Ha, doğulganini yeveradi. Yine start yemim yine. Çiğ Bo'ladi. isti. Toda çıkan. O'zingizda chiqadi bundan ko'pmi? Var gereksiz. Nomerini ayting. 97'den 97'lik 090 59 44. 090 59 44. Ama. Boboga Optum start, roz, finish, en yemle var. zo'rlarimdan. Büyüklere, büyüklere. Bo'ldi. Kaltalar olanlara Yine doyma. Qol talab boyaverasiz. Bere veremem. Ne yo'q kanka? Chegara yo'q. Qolgan narsada. Yukarıda ekkeltiremem, yukarıda ekkeltiremem. Bo'ldi, yana shu doyga kelib Berekedan yemleri, berekedan. Samarkand berekedan Bo'ldi. yemleri. Bo'ldi. Odizam ayting. Oğlum biraz matbua. Bo'ldi, Ro'zmat bo'g'a bir sataverasiz. Kervekten, kervekten. Kervakdan Evet, kerveki büyüklerini ekkelip oturtmam. Büyük güzellerine. eng zo'rlaridan. Hazarasi eng zo'rlaridan deng. Yemlar ham eng zo'rlaridan deylar yana. Aziz do'stlar. Bitkiden yemler ular. Bo'ldi. To'g'ri yeveradi buni, ha, jo'jalar. Evet, To'g'ri. doğru cücenin yemleri. Bo'ldi, ey. Salomat bo'ling. Yemi yok, cüce, fakat cüce yemi. Yaxshi doy. Salomat bo'ling. Ishingiz rivoj, salomat bo'lsin. Yaxshi. Kengash necha so'm bo'ldi? 25 qarashib Qara shoxsadan bular. Ya katta qo'sha bo'lgan. Aziz do'stlar, qara shoxsalarni bilmasangizlar, qara shoxsalar degan xo'rozlar bo'ladi, katta-katta, ha, 5 kilo chiqadigan, 6 kilo chiqadigan jo'jalar ushlagan. Jo'jasi shunday bo'ladi aziz do'stlar. Og'ina qaramasinlar, bu oq pati tushadi. Bu tushadidan qarayadi bu yana. Qara qop-qora yoldiroq pat chiqadi bunga. Ha. Bu nedan bu jo'ja? Bag'at Navoiydanmi? Bo'ldi. Bundan ko'pmi sizlar yo bormi shu? Ko'pmi? Ha, bormi shu? Yo'q, endi chiqadi kerak. Yana keladi. Yo'q, axir nomerni aytsangiz deyman, ha, oladigan bo'lsa qilamiz. Ayting nomeringizni. 94 94lik 513 20 76. 513 20 76. Yengil uraverasizlar bemalol. Qara shohzodaning necha kerak bo'lsa bosizda, yana bosib ko'rsa axir chiqaveradilar. Savdoni bilsin, aka. Savdoni bilishni rivoj. Yana. Yana. Necha so'm bo'ldi bu? Bu 150 donadir, 150. Bu mesni jami bular yo qara shohzodami? Necha so'm bu? Necha so'm? 15 dan berdim. 15 ming so'mmi qara shohzoda? Bunun duruş vermek, ben 3 yaşına alınmam. 15 tane 15 ming. Qaysi mesni bu? Ulan mesni bu qara shohzoda bo'lib ketdi o'zi. Necha so'm bular? Bular 8 yorumdan. 8 yorumdan mı bu? Hammasi eng o'sha qatori. Bu ne o'rdaklar nengi bular? Bu qaqqildoqmi endi ushgan bu? Qaqqildoq ekan. Bedana necha so'm bedana? Endi 45 dan. Endi bedana yo'q, endi ko'p. Endi 45 danmi? Ikkisi o'xshaydi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, salomat bo'ling. Aziz do'stlar, shunday gaplar xudo xolasa. To'q bozorda bugun odam oz. Shodan tushunmadim men. 4-kun bo'lganmi? Sizdan necha so'm aka? 28 ming so'mmi? Yaxshi, rahmat, salom bo'lsin. Aziz do'stlar, shunday gaplar, xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, kommentariya qoldirib, nelar chiqaring, nelar chiqarmayin, shuni o'zingizni fikrlaringizni bildirib o'tinglar kommentariyada aziz do'stlar. Katta rahmat, salomat bo'lasizlar.